Друг среди сынов. Kimyo Urganch. Hamma narsa shu yerda hal bo'ladi. Bugun so'nggi kun, yurakda bo'lsin. Tunlar bedor o'tdi, daftarlar guvohim. Formulalar miyada, qo'rquvni yengdim. Bu yo'l oson emas, lekin men shuni tanladim. Molekuladan boshlab murakkabgacha, har bir savol kechagi mehnatga baho. Kimdir to'xtadi, kimdir ishonmadi. Men esa oxirigacha boraman, mana hozir. Hozir shu lahza, orqa yo'l yo'q. Biliming sen bilan, qo'rquv endi yo'q. Ruchkani mahkam tut, bu sening vaqting, oxirgi imtihon. Sening sahnang bugun. Hozir shu lahza, orqa yo'l yo'q. Biliming sen bilan, qo'rquv endi yo'q. Ruchkani mahkam tut, bu sening vaqting, oxirgi imtihon. Sening sahnang bugun. Reaksiya teng, mantiq joyida. Har bir javob aniq, ishonch ongimda. Xato qilgan paytlar meni sindirmadi. Aksincha, bugungi kuchni aynan ular berdi. Ustozlar sabri, ota-ona duosi, har bir satrda bor orzuning ovozi. Bu faqat test emas, bu tanlov. Kim mehnat qilgan bo'lsa, o'shaga olib. Orqa yo'l yo'q. Biliming sen bilan, qo'rquv endi yo'q. Ruchkani mahkam tut, bu sening vaqting, oxirgi imtihon. Sening sahnang bugun. Hozir shu lahza, orqa yo'l yo'q. Biliming sen bilan, qo'rquv endi yo'q. Ruchkani mahkam tut, bu sening vaqting, oxirgi imtihon. Sening sahnang bugun. Agar savol qiyin bo'lsa, to'xta, nafas ol. Mantiq seni olib chiqadi, shoshma, dashmahol. Bugun o'quvchi, ertaga talaba. Kimyo Urganch, katta kelajakning boshlanishi mana. Men o'zimni yengdim, shuni bilaman. Eng katta g'alaba taslim bo'lmaganman. Bu bilim qog'ozdan kattaroq ma'no. Bu hayotga ochilgan yangi sahifa, yangi yo'l. Hozir shu lahza, unutma buni. Bir kun belgilaydi butun umrni. Bilimingni ko'rsat, navbat senda. Kimyo Urganch, g'alaba senda. Sertifikat qo'lda, kelajak oldinda. Biz tayyormiz.